Boshlarim og'rib ketdi. Siz haliyam ish qilmaysizmi? Anu qani? Kim? Voy, oyijon, o'tirishingizni qarang. Asalcha mana. Jonim, mana jonim. Ha, kechagi mushuk qani deyapman, oyijon. Kecha rosa asal bizga tegyotdi-yu. Bir urib abjakini chiqardi. Ha, voy. Qo'yavering, kelin. Mushuk-ku. Shu mushukchaga ham ozor bergisi kelmaydi ya, oyijon. Biram qalbingiz pok sizni. Jannatim, onam. Jonimsiz onam. Borimsiz onam. Onajonim, onam. Bilasizmi, oyijon? Men nega o'g'lingizga erga tekkanman? Ah? Man sizni yaxshi ko'rib tekkanman. Uyimizga sovchilikka kelganingizda shundoq yuzlaringizdan nurlar yog'ilgan. Rostdan? Man dedim, shu ayoli kelini bo'laman dedim. Shu ayolni bir umr poyida xizmatlarini qilaman dedim. Bo'lmasa man o'g'lingizga erga tegmasdim. Man sizni yaxshi ko'rib tekkanman, onajonim. Ovsinjon, bu oyijon sovchilikka bormasdan oldin o'g'illari bilan 7 yillab sevishib yurgandingiz-ku. Oyijonni ko'rmagandingiz ham даже. Oyijon, mehribonim, onamlarni ko'rib keling, iltimos. Bilasiz, men ham bitta qizman. Sog'inib ketdim. Ha, boring qizim, boring. Har kuni boring oyingizni yo'qlab. Jonim, jonim. Jonisi, yeb qo'ysam desiz, yeb qo'ysam. Boring, boring, ruxsat. Boring. Oyijon, Ha. oyimnikiga borib keling. Bir oy bo'ldi bormaganimga. Ovsin har hafta boryaptilar-ku, men ham borib keling. Ha, nima bo'pti bir oy bo'lgan bo'lsa? Har kun borish kerakmi? O'tiring, qisib, ishingizni qiling. Endi men ham o'zimga o'xshab tulki bo'laman. Onajonim meni. Mehribonim meni. Jonim siz mani. Ha, kelin. Jon. Tomingiz ketyaptimi sizni, ha? Tomingiz ketyaptimi? Nima bu qilib? Yeri keldim. Jonim deydimi? Jonim debchi, ha, boshqaga aytasiz, xo'pmi? Baba o'xshamadi. Voy, siz menga jahl qilyapsizmi? Siz menga? Yo'q, yo'q, sizga gapirmadim.